21 savolimizda aytilyaptiki, massasi 4 kg bo'lgan jism havoda mana shu tezlanish bilan yuqori tushmoqda ekan. Havoning qarshilik kuchini toping. Xo'p, endi mana shu jism pastga qarab tushayotgan bo'lsa, albatta uning baribir og'irlik kuchi pastga qarab yo'nalgan bo'ladi mg bilan. Va uning yo'nalishiga qarshilik qiluvchi mana buning yo'nalishiga qarshilik qiladi. Bu yoqqa yo'nalgan F qarshilik kuch paydo bo'ladi. Va endi mana shu jismning mana bu qarshilik kuchini yengib o'tgandan keyin mana shu yengib o'tgandan keyin qandaydir ma bo'lgan tezlanishli kuchga ega bo'lib qoladi. Demak, F qarshilik kuchini qarshilik kuchi og'irlik kuchidan kichik, shuning uchun mg dan ayrimiz qarshilik kuchini va natijada bu ma tezlanishga ega bo'ladi, kuchga ega. Xo'p, endi aytayaptiki, havoning qarshilik kuchini toping. Mana buni topishimiz kerak ekan. Buni topish uchun buni bu yoqqa, bularni bu yoqqa olib o'tamiz. Shunda F qarshilik kuchi teng bo'ladi mg minus ma ga. Xo'p, bu yerdan m larni qaysi tashqariga chiqarib borsam, g minus a bo'lib qolyapti. Xo'p, massaning o'rniga 4 kg. Erkin kuch tezlanish 10 ga teng, mana bu esa 8.5 ga teng ekan. Demak, 10 dan 8.5 ni ayirsak, 1.5 ga teng. 1.5. Xo'p, tenglik, buni 1 ga ko'paytirsak, xo'p, 4 kere 5, 20, 12, 2, 6, 1, 4 kere 1, 4, 6 ga teng ekan. Demak, 6 newton deyilgan javob bo'lib qolar ekan. Bu esa E javobda keltirilgan. Xo'p, 22-chi savolimizda massasi mana shuncha bo'lgan jismda, mana shuncha tezlanish bilan vertikal tushayotgan bo'lsa, havoning o'rtacha qarshilik kuchi qanday bo'ladi? Albatta, pastga tushuvchi mg kuchdan ayiramiz F qarshilik kuchini va bu teng bo'ladi ma kuchga. Endi mana shu yerdan mana buni topishimiz kerak, buni topish uchun bu yoqqa, buni bu yoqqa olib o'tamiz. Shunda F qarshilik kuchi teng bo'lib qoladi mg minus ma ga. Xo'p, m lardan qars tashqariga chiqarib yuborsak, qarsning ichida g minus a bo'lib qoladi. Xo'p, massamizning o'rniga qo'yamiz 0.8. Xo'p, erkin kuch tezlanishi bilasizlar, 10 desam taqriban buni mana 10 ga teng deb olinglarim deb qo'yibdi. 10 dan 9.8 kelsa, ya'ni mana bu necha 0.8 qoladi, ko'paygan 0.8 ga teng. Xo'p, buni bunga ko'paytirsam 0.64 ga teng bo'ladi. Mana shuncha newtonga teng ekan. Bu esa mana B javobda keltirilgan. Xo'p, 23-chi savolimizda yuqoriga tik otilgan 80 kg massali jismga havoning mana shu qarshilik kuchi ta'sir etayotgan bo'lsa, jismning tezlanishi moduli qanday bo'ladi? Endi yuqoriga otilgandan keyin manfiy bo'lib qoladi, shuning uchun musbatni olaveramiz. Shuni aytib o'tmoqda. Xo'p, qandaydir jismni yuqoriga otsak, xo'p, pastga yo'nalgan og'irlik kuchi paydo bo'ladi mg. Va yana mana bunga qarshilik qiladigan pastga yo'nalgan F qarshilik kuchi paydo bo'ladi. Faqatgina bu yuqoriga ma kuch bilan otiladi bu. Demak, ma kuch teng bo'lib qoladi. Xo'p, mana bu pastga yo'nalgan ikkita kuchlar yig'intisi, ya'ni mg plus F qarshilik kuchiga. Xo'p, aytayaptiki, endi bizda jismning tezlanishi moduli nechaga teng? Demak, mana buni topishim kerak. Buning uchun a teng mg plus F qarshilik kuchi taqsim m ga teng. Xo'p, massasi 80 gram, e'tibor bersangiz 80 gram. Xo'p, endi 80 gram bo'ladigan bo'lsa, buni kilogramga o'tkazish uchun 1000 ga bo'lishim kerak. 1000 ga bo'lsam, bu holatda 0.08 ga teng. Demak, 0.08 kilogram. G ni o'rniga 10 yozsam, 10 plus qarshilik kuchi mana 0.8 ga teng yozaman. 0.8 va makhraj desa nima? Mana bu massasi 80, ya'ni mana bu o'zi 0.08. Xo'p, tenglik, mana buni bunga virgulini surib, mana buni ham 0.8 deb qoladi. 0.8 0.8 deb qo'ysam 1.6 hosil bo'ladi va makhrajda 0.08. Endi nima qilamiz? Bo'lamiz 1.6 ni 0.08 ga bo'lsak 20 ga teng ekan. Demak, 20 metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan harakatlangan ekan. Bu esa mana B javobda keltirilgan. 24-chi savolimizda rasmda ko'rsatilgan blokdan deyapti, o'tkazilgan ipga bog'langan jismlarning harakat tezlanishini toping deyilyapti. Xo'p, qaranglar, mana bu blok, mana bu jism pastga 2 mg og'irlik bilan bosadi. Mana bu esa bu tomonga ham mg ning o'zi bilan bosadi. Demak,
Bular qarama-qarshi kuchlar. Bu bu yoqqa bosyapti, bu esa bu tomonga bosyapti. Lekin mana bu tomonda kuch ko'p bo'lganligi uchun baribir u bu yoqqa qarab harakatlanadi. To'g'rimi? Endi harakatlanishga harakatlanadi. Demak, bu holatda 2mg kuchdan ayirishimizga to'g'ri keladi. Unga qarshilik qilayotgan, ya'ni bu tomonga tortayotgan mana bu mg kuchni. Xo'p, endi ular birgalikda baribir qanchadir tezlanish bilan ular bu yoqqa qarab harakatlanadi, to'g'rimi? Pastga mana bu tomonga qarab. Ana shu harakatlanish kuchi teng bo'ladi ularning massasi yig'indisiga qoladi endi. 2m plus m massali yuklar birgalikda a tezlanish bilan harakatlanadi. Demak, bu holatda 2mg dan mg ketsa, mg ning o'zi qoladi. Buni bunga qo'shsam 3ta m a, bu yerda m bilan m ni qisqartirib borsam va 3 ni buni mahrajga tushirsam a teng bo'lar ekan g taqsim 3 ga. Mana shunday ko'rinishda javob bo'lib qolar ekan. Bu esa mana y javobda keltirilgan. Xo'p, 25-savolimizda blokka rasmdagidek osilgan va massalari bir xil bo'lgan 3ta yuk qanday tezlanish bilan harakatlanadi deyapti. Ishqalanishni hisobga olmang. Xo'p, endi qaranglar, mana bu mm dan desam har bitta massani bu tomonga 2ta m bo'lib qolar ekan. Demak, og'irlik kuchi ham 2 mg ga teng bu tomonda. Mana bu tomonda esa pastga bosuvchi mg ning o'ziga teng. Endi bu tomonda og'irlik kuchi bo'lganligi uchun baribir bu yoqqa qarab tezlanish bilan harakatlanadi, to'g'rimi? Demak, mana shu holatda mana bunga qarshilik qiluvchi kuch mana bu kuch bo'ladi, chunki buni pastga tortayotgan kuchni u mg bilan u yoqqa tortyapti. Demak, qarshilik kuchi 2 mg ga qarshilik qiladigan kuch mg ning o'ziga teng ekan. Va mana shundan ortsagina ular birgalikda uchaluvchi bu yoqqa qandaydir a tezlanish bilan harakatlanadi. Demak, uchaluvchi birgalikda deganda bilib olinglar, uchaluvchining massasi bir-biriga qo'shiladi. Demak, 3 mli massali yuk a tezlanish bilan harakatlanadi. Mana shu a ni topishimiz kerak ekan. Xo'p, mlarni qisqartirib yubordik. 2 g dan g ketsa, g ning o'zi qoladi. G teng 3 a ga. Xo'p, demak, a teng g ni 10 deb hisoblasak, 3 ga bo'lsak, xo'p, 3 butun taqriban davrni chiqadi. Shuni 3.3 desak, demak, mana shuncha tezlanish bilan harakatlanar ekan. Bu esa mana C javobda keltirilgan. 26-savolimizda vaznsiz qo'zg'almas. Xo'p, blok orqali o'tkazilgan chilvirga massalar 6 va 4 kg bo'lgan yuklar osilgan. Ular qanday tezlanish bilan harakatlanadi? Xo'p, mana shu blok bo'lsa, mana shu blok. Xo'p, endi mana shu blokka bu tomonga bitta yuk osilgan ekan, u 6 kg ekan. Mana bu tomonga esa kichikroq yuk osilgan ekan, u 4 kg ekan. Mana bu yuk pastga bosadi o'zining og'irlik kuchi, ya'ni mg, m1 deylik, buni birinchi yuk deylik, mana buni esa ikkinchi yuk deylik. Xo'p, m1 g og'irlik bilan bosadi. Bu ham pastga m2 g og'irlik bilan bosadi. Lekin mana bu tomonda yukning, ya'ni massa og'ir bo'lganligi uchun tezlanish bu tomonga, u yuqoriga ko'tariladi, bu pastga qarab tushadi. To'g'rimi? Tushadi. Lekin mana shu holatda mana buning yo'nalishiga qarshilik qilayotgan mana bu kuch bor, to'g'rimi? U pastga tushaman desa, mana bu uni bu yoqqa tortaman deyapti. Natijada, demak, m1 yukli g dan ayirishimga to'g'ri kelarkan m2 yukli g ni. Va mana shundan ortsagina ular birgalikda bu yoqqa qarab tezlanish bilan harakatlanadi. Birgalikda deganimda bilinglarki, ularning massalari qo'shiladi bir-biriga, chunki ular birgalikda harakatlanyapti. M2 massa va ko'paygan a tezlanish bilan harakatlanadi. Demak, bu holatda massa 1 6 kg, erkin kuch tezlanishini 10 desak, mana 10 deb olinglar debdi. 6 ni 10 ga ko'paytirsam 60 minus M2 ning o'rniga 40 qo'yaman, chunki mana bu 4 ko'paygan 10 40 ga teng. Endi 6 ni 4 ga qo'ysam 10 ga teng 10 a. Bundan buni ayirsam 20, 10 ga bo'lsam 2 ga teng. Demak, a teng ekan 2 deyilgan javob bo'lib qolar ekan. Bu esa mana D javobda keltirilgan. Xo'p, 27-savolimizda qo'zg'almas blokka ip o'tkazilgan. Bir uchiga 20 newton, ikkinchi uchiga 30 newton og'irlikdagi yuklar osilgan deyapti. Bo'lsa, ular qanday tezlanish bilan ko'chadi deyilyapti. Xo'p, endi mana shu blok bo'lsa, mana shu blok bo'ldi. Mana bu tomoniga 20 newton kuch qo'yilgan ekan. Mana bu tomoniga esa 30 newton kuch qo'yilgan ekan.
Albatta mana bu tomon kuch ko'p bo'lganligi uchun bu yuqoriga ko'tarilib ketadi, mana pastga bosadi. Lekin mana bu kuchga qarshilik qilyapti, mana bu kuch. Chunki uni buyoqqa tortishga harakat qilyapti 20 Newton bilan. Demak, 30 Newtonlik kuchdan ayirishimiz kerak bo'ladi 20 Newtonlik kuchni. Va bulardan ortgandan keyin kuch natijada bu yuqoriga, bu pastga harakatlanadi. Ular birgalikda a tezlanish bilan harakatlanadi. Ya'ni birgalikda deganda bilinglarki, ularning m1 massasi qo'shilib qoladi m2 massasiga va ular birgalikda a tezlanish bilan harakatlanadi. Demak, bu holatda a teng bo'lar ekan 30 dan 20 ketsa 10 10 taqsim m1 plus m2. Endi ularni masalan qayta topamiz desak, ular og'irlik kuchiga tengda mg teng bo'ladi 20 ga. m1 desam buni. Demak, m1 teng ekan j 10 ga teng, 20 ni 10 ga bo'lsam 2 ga teng, m2 esa 3 ga teng ekan, to'g'rimi? 3 ga. Demak, 2 ga 3 qilar ekan. Demak, 2 ga 3 qilar qo'ysak 5 qilar va 10 ni bo'lsam 5 ga 2 ga teng. Demak, 2 tezlanish bilan harakatlanar ekan. Bu esa A javobda keltirilgan. 28-chi savolimizda blokka rasmdagidek osilgan va massalari bir xil bo'lgan 5 ta yuk qanday tezlanish bilan harakatlanadi, ishqalanishni hisobga olinadi. Xo'p, endi hammasini massalarini m dan desam, mana bu pastga tomon, bu tomonga tortuvchi m nechta o'qiladi? 3 ta m, demak 3 ta m j og'irlik kuch bilan pastga tortadi. Mana bu tomonda 2 ta m bo'lganligi uchun bu tomonga 2 m j og'irlik bilan bosadi. Lekin mana bu tomonda og'irlik kuchi ko'p bo'lganligi uchun bu yuqoriga harakatlanadi, bu pastga tushadi. Demak, mana bu pastga tortayotgan m j 3 m j og'irlik kuchidan ayirishimga to'g'ri keladi mana bu tomonning og'irlik kuchini, chunki buning yo'nalishiga u qarama-qarshi tomonga qarab uni tortyapti. Ya'ni mana buncha kuch bo'ladi. Demak, mana shuni ayiraman 2 mg kuchini. Va bundan ortganidan keyingina bu jismlar birgalikda bu yuqoriga, bu pastga a tezlanish bilan harakatlanadi. Birgalikda deganimni aytib beringlar, mana shu 5 ta jism birgalikda a tezlanish bilan harakatlanadi. Demak, 5 m a ga teng bo'lib qolar ekan. Demak, bu yerda 3 mg dan 2 mg ketsa mg ning o'zi qoladi va bu teng 5 mg a ga. Bu yerda m lar qisqarib ketsa j 10 desak 5 ga bo'lsak 2 ga teng. Demak, a teng ekan 2 ga. Bu esa b javobda keltirilgan. 29-chi savolimizda massalari bir xil bo'lgan 5 ta yuk deyapti. Qanday a tezlanish bilan harakatlanadi? Ishqalanishni hisobga olinmasin. Ipning taranglik kuchi qaysi nuqtada eng katta bo'ladi deb aytilmoqda. Xo'p, avval uni qanday tezlanish bilan harakatlanishini aniqlaylik. Mana bu tomonda 3 ta jism bor ekan. Demak, u pastga qarab 3 mg og'irlik kuchi bilan pastga bosadi. Mana bu tomonda 2 ta yuk bor ekan, u ham baribir pastga qarab 2 mg yuk bilan bosadi. Endi mana bu kuchga u qarshilik qilyapti. Bu buyoqqa pastga tortamasa, bu pastga tortaman deyapti. Lekin baribir mana bu kuch katta bo'lganligi uchun buyoqqa harakatlanadi. Demak, 3 mg og'irlik kuchidan ayirganman 2 mg og'irlik kuchini, qarshilik qilayotgan kuchni va ulardan ortgandan keyin ular birgalikda mana bunday ko'rinishda harakat qiladi, ko'rin tezlanish bilan. Demak, bu holatda birgalikda deyotganimga e'tibor beringlar, ular 5 ovi birgalikda a tezlanish bilan harakatlanadi. Demak, 5 ta massani a ga ko'paytiraman. Mana shu yerdan a ni topamiz. Xo'p, emlarni qisqartirib yubordik. 2 3 j dan 2 j ketsa j ning o'zi qoladi. J ni mana 5 ga bo'lsak 2 ga teng. Demak, a tezlanish 2 ga teng ekan. Xo'p, endi 2 ga teng. Endi bu yerda albatta taranglik kuchi eng mana bularning yuqorisida, mana bu nuqtada eng katta bo'ladi, chunki ularni mana bu 3 ta mg bilan pastga tortyapti. Demak, bu holatda xo'p 2 u 3-chi nuqtada deyilgan javob bo'ladi. Xo'p, mana bu javob eng to'g'ri javob ekan, mana ko'rsatilsa 2 va 3 nuqtada. 30-chi savolimizda massasi m1 va m2 bo'lgan 2 jism qo'zg'almas blok orqali o'tkazilgan, vazinsiz va cho'zilmaydigan ip bilan o'zaro bog'langan deyapti. Ularning tezlanishlari qanday ifoda bilan aniqlanadi deyilmoqda. Xo'p, endi mana shu blok bo'lsa, mana bu tomonga m1 massalik bosilgan ekan, bu tomonga esa m2. Xo'p, endi
massalari m1 va m2 bo'lgan ikki jism qo'zg'almas blok orqali o'tkazilgan, deyapti. O'tgan vaznsiz va cho'zilmas ip bilan o'zaro bog'langan. Ularning kesishlari qanday ifoda bilan aniqlanadi? Xo'p, endi bu holatda albatta endi biz bu yerda aytib o'tmadik, qaysi tomonni vazni og'irroq deb aytib o'tmadik. Shuning uchun biz xohlagan bir tomonimizni vaznini kattaroq deb hisoblasak, endi biz xo'p, bu holatda misol uchun mana bu tomonni vaznini og'irroq deylik, mana bu tomonni. Demak, u mana bu yoqqa qarab harakatlanadi deb hisoblasak, bu yuqoriga, bu pastga qarab harakatlanadi desak, mana bu tomonni og'ir desak, demak, buning og'irlik kuchidan m1 j og'irlik kuchidan ayirishimga to'g'ri keladi. Bunga qarshilik qilayotgan, u yoqqa tortmoqchi bo'lgan m2 j og'irlik kuchini va ulardan ortganidan keyingina ular birgalikda bu yoqqa qarab tezlanish bilan harakatlanadi. Demak, ular birgalikda harakatlanganligi uchun ularning massalari qo'shilib qoladi ikkinchi holatda m2 ga va a tezlanish bilan harakatlanadi. Demak, bu holatda a'ni topish uchun buni maxrajga o'tkazib yuboraman. J ni qas tashqari chiqarib yuborsam, j m1 minus m2 taqsim m1 plus m2. Xo'p, endi mana shunday o'rinli javob bo'lar ekan. Xo'p, qolganlarga e'tibor bersangiz, umuman to'g'ri kelmaydi. Mana yig'indi bo'lyapti, bunda ham umuman to'g'ri kelmaydi, bu ham umuman to'g'ri kelmaydi. Endi mana bu javobda m2 ni og'irroq deb hisoblashibdi. Biz m1 ni og'irroq deb hisoblaganimiz buni ahamiyati yo'q, chunki javobimiz savolda aniq berib o'tib ketmagan. Agar mana bu tomonni og'irroq deb hisoblasangiz, o'rnini almashtirib qo'ysangiz, mana bu javob bilan bir xil javob chiqadi. Demak, bu yerda d javob o'rinli bo'lar ekan.